Ulug'bek ham assalomu alaykum. Ulug'bek, yaxshimisiz? Aka, hali kelsam yo'qsiz. Endi aka, ikkinchi qismga bo'lsa ham mana o'zingiz aytgansiz, bir syomka olib ketdi. Assalomu alaykum, to'g'ri yaxshimisiz? Marto, charchamasdan yaxshisizmi? Ulug'bek aka, mana ob-havolar ham go'zal, salqin bo'lyapti. Bir aka, bizni yurtdoshlarga bir yangilik, bir narxlarda o'zgarishlar, bu dehqonchiliklar mana bo'lib ketdi, xudo xolisa bozorlar qimillab qoldimi? Qimillab qoldi, pastga qarab. Ulug'bek aka, bosh tomonlari esa zo'rda. Borni ochig'ini aytaveradida. Hozirchi oladiyondi. O'qisanchi, mana ishlar yurishdi, hamma pishiqchilik o'tib ketdi-yu. Aha. Endi hammani qo'liga pul tushyapti. 5-6 padriyat sotilsa, narxi oshib ketishi mumkin. Hozir arzon narxda olib qolsanglar yaxshi bo'ladi. To'g'ri. Bu bola keyin sizlarga bitta maslahat. Hop. Mana biz bozorda turibmiz. Aha. Kelib olib generalni bo'lamiz. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Hop. Bu bo'ladi, qilib bera olamiz. Javob berib, biz javob bera olmay qolishimiz mumkin. Unga bitta qilib berib turing. Endi u odamda ertaga o'lib qolishi bor, ajrashib ketishi bor, boshqa narsasi bor. Bitta oddiymiz, mana hamma oilani krediti bor-da. Sizni generalni qidirdi deydik, ana shu mashinasini generalni qilib oldingiz. Hop. Undan keyin u odam bitta bankdan kredit oldi. Endi butun mol-mulkiga tahsob beradi agar uni to'lolmay qolsa. Ha. Siz meni yurgan generali ham bo'ladi-da. Haligi 100% haq huquqi sotib yuborish haqqilari bilan bo'lgan taqdirdami? Uni farqi yo'q, u huquq berib turadi, xolos. Lekin egasini tahqiq bo'ladigan bo'lsa, u 1 tiyinda o'tmaydi. Ha. Ertaga 1000 dollar yozsanglar ham o'tib olmay qolasizlar oldinglar. To'g'ri. Masalan, 50 million krediti bo'lsa, to'p yuyamaguncha tahqiq tugamaydi-da. Aqi ham bor. Aqi ham bor. Aka, shuning uchun o'tkazib olganinglar yaxshi. Aka, bu o'zi narxi tushmadimi bu o'tkazib olishdi? Tushmaydi-a endi. Yomon ishkallik qilyapti, narxi baland. Tushunadi. Ko'payapti shuni orqasida. To'g'ri, endi hali ko'p odam bilmay generalni qilib olyapti, arzon ekan deb, masofa degan o'tmay qolyapti, keyin sudma-sud. Buni sudlaymiz, sen aberuvding, sen mana qiluvding, ana qiluvding. Ya. Masalan, biz ham bugun mashina olgani sotyapti. Aha. Bunga davom, mana taqiqli yo'q. Hop. Bebosh olgan mashina. Olishib o'tkazib oling. Biz o'tkazib beramiz, qo'lni o'tkazib beramiz. Bugun mana bugun boshi ochiq, g'alabasi yo'q, generalni qidirsak. Hop. Ertaga egasini nomiga tahqiq sotib qo'ysa, boshqa ishga olmaydi. Mana shu mashinaga tahqiq tushib qoladi. Ha. O'zini boshqa mashinasiga solgan taqdirda ham bunga ham soladigan. Tushunarli. Bitta xat beradi sud. Nomini jamiki mashinasiga soladi. 10 ta 10 taga soladi. Opa, aka endi Ulug'bek aka gapingizni oldim. Aka, shetki bitta xolis fikringiz. Aka, hozir ko'pchilik mendan so'raydi. Aka, qaysi mashina bozor arzon deydi-da? Andijon arzonmi, Namanganmi, Farg'onami, Qo'qonmi? Men aytaman, naqd pulni buga olgan oladigan bo'lsangiz, hamma bozor o'zi arzon. Endi olishga qarabdi endi baribir. O'shanga endi mana shu kommentariyada shuni deb yozadiganlarga, siz fikringiz qanaqa? Shunga siz nima deysiz? Qaysi bozor arzon deb o'ylaysiz? Arzonligini mana ko'rib turganlar bilardi videolarda. Men siz yaxshi bilasiz, yo'lga qilay. Faqat nasi bozor deyamiz-da, Namanganga, Farg'onaga, Toshkentga bormaymiz. Bo'lmaydi unga. Bo'lsa borib, ko'rib, gaplashib kela olamiz. Gapi bu Andijonga ham boshqa viloyatlardan kelishib sog'lishadimi? Kelishadi. Namanganliklar ko'p olib ketadi. Aha. Qo'qondan endi albatta Farg'onaliklar bilan xayrlashdik. Ha, bo'ldi. Znashit nima ekan? Andijon mashina bozori arzonaga. Mana bizni bu yerda ko'rmayapsizlarmi? Aslida. Bu yerda arzon bo'lsa, biz ham olib kelamiz. To'g'rimi, haqiqatda. Lekin bir 3 yil burun Namangandan faqat tashiganmiz. Shamshiddinaga degan akamiz bor asl, Damas qurishlar qilib olgan. O. Sindan ham ko'p olib kelganmiz. Gapi yo'q, aka, anu ko'k Damasli Ulug'bekda hamma 7600 deb, cho'g'isi 7700 ga ham hali qimmasroq edim bo'lib qoldi shunaqalardan, aka chiqmayaptimi? U endi chiqmasa ham kerak, shu tugadi salondan chiqishlar. Unaqa ranglar. Chiqib bo'lgan odamlar sotishi mumkin. Aha. Bir partiya rangli bo'ldi, xolos.
Ha, Ulug'bek aka, bu zavodga shartnomaga to'lovlar ochiqmi, yo'qmi? Necha oyda chiqadi? Oktyabr, noyabrda chiqadi. Hozir may bo'lsa, may, iyul, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr. 7 oymi? Ey gap yo'q. Hozir bozorda aka nolubka nimani misol uchun bugun sotilganini ko'rdingizmi? Bugun ko'rmadim. Ko'rmadingiz? 8000, 8200, 8150 ashna bo'lyapti. Men unaqa 150, 200 emas, 8100 ga topamiz. 8100 ga bor. O'zimiz ham bera olamiz. A, o'zida ham bormi nolubkalar? O'zida nechta mashina bor aka? 5-6 ta bor. Nechidan nechigacha yillari? 15, 18, 21, 21, 22dan 3 ta bor. Aha. Bitta 20 tur bor. Tushunarli. 18dan 2 ta bor aka. 2018dan 2 ta. Ulug'bek aka, biri oq. Aka, bu mashinalar o'zingizdan tekshirtirib sotib olganmisiz axir? Buni ko'rib olamiz o'zimiz. Ko'zlaringiz ko'rib. Aha. Markagan beringiz sohanasi bor. Ha. Apple ko'rsatib olish. O'zimiz ham ustamiz ko'rib olamiz ha. Ha. Olayotganimizda ko'rib, abjer yana ustaga ko'rsatib. Ikki afi yo'q, ustaxonalar ham boradin. Tixolpolik, kuzupchik, rixtopchik hamma yo'q bor. Avto servis. Gap, mana akalar Ulug'bek akamiz bilan o'zlari bog'lansalar, u tomonlari ham bor ekan bemalol. Yaxshi. Xo'p, aka bir nima desamki, ularni narxlari bilan bir tanishtirib yuboring bo'lmasan. O'zda borlarni yo siz o'zgina aytmaymizmi? Telefon qila olinglar endi bitta-bitta buni tanishtirib, anaqa emasdan yilingiz kerak bo'lsa telefon qila olinglar. 2018 qancha yo 22, 24 qanchaga berasiz? 2018 dan 6000 tepasida, 6,5 mingdan atrofida. Aha, 15 ishchi. 15 da 5,5 mingdan tushib beramiz, 5000 teparog'ida. Aha. Yaxshi, 24 qanchaga berasiz? 7,5 ming, 7000 teparog'ida, 7500 400 shunaqa. Yaxshi. Narsasiga qarab, 22ni yurmagani ham bor. 22ni yurmagani ham bor. Yurgani bor. Aha. 60 ming yurgani bor. Gap yo'q. Yurmagan 24. Aka, bular faqat naqd pulmi yo barter yoki variant bank? Yo, variantga bermaymiz. Variantga yo'q. Naqd pulga sotishimiz mumkin. Barterga yili yangiroq hali. Qanaqa mashina bo'lsa, eslasa ham olaveradi. Damazdan boshqa Damazga faqat. A, Damazmi faqat? Damaz olishimiz. Tushunarli. Endi misol uchun bir boshqa olmaymiz. Tushunarli. Mana akalar, ko'ryapsizlar, Ulug'bek akamizda bor mashinalar 15 dan boshlab 24 ga to'g'ri bor ekan. Bemalol qaytishlaring ham bo'laveradi. I siznikiga qarab turib barteramiz. Necha bor nima bu mashina sotyapti shunaqa gapini deydida. Aha. Bu yog'ini o'chirib yuborsiz ham mayli o'zi mashinani. Yo, endi aka Ulug'bek gapirib chiqqanim, ana hujjatni ehtiyot to'linglar, iloji bo'lsa o'tkazib olinglar, yaxshi bo'ladi deb oling. Yo, endi aka haligi nima desamkin, 5 qo'l baravar emas. Kimdir Ulug'bek akani o'zida mashinasi bo'lsa olaman deganlar bor. Kelsam mashina mana kirayotganlarda 4-5-chi qator turamiz. Aha. Mana shu yerda kelishib gaplashinaveradi. Mana shu turgan bo'lamiz. Aha. Ko'pchilik kelyapsizlar. Tushunarli. To'g'ri kelsa ola olasizlar. Bizda ham har doim arzon mashina bo'lmaydi. Bizda ham el qatori bozorchimiz. Aka, bozorchi arzon deyish harakatida. Bugun qanday bo'ldi aka bozor? Bugun yaxshi bo'ldimi, sotdilaringizmi? Aha. Ko'rmas bozorimiz. Lekin yaxshi. Uje ancha bozor ham. O'tgan haftaga qaraganda sal yurib oldim bugun. Har doim bir xil turib. Bir xil turibdi. Gap yo'q. Yetmayapti ham, tushib ham unaqa qolib ketdi. Aka, Sergelida mashinalarni arzon deyapti. Aka, siz hech bilmadingizmi, Sergeliga bormaysizmi? Yo'q, bormayman. Sergeliga ham bormaysiz-a bozorga? Hozir men ham mayllarni bo'shlab ko'rsatib, mana odam yo'q, naqd tushib ketdi deb qo'yishman. Hop. Aka, yana bitta savol, mana shu yerda. Hozir 97 million so'm bo'lyapti Damaz narxi. Endi zavoddan men oladigan bo'lsam, nomer qadagan qancha pul ketadi aka menga shu mashina? 1880 ming. Nomimga chiqqan taqdirda ham. Atarus qilinmaydi xolos. Aha. Akalar, mana endi shuni hisoblab qo'yinglar. Bozordan olgan yaxshimi yoki bo'lmasa naqd pulga kutmasdan akalar, yo bankni tanlay, nima? Salonni yoki bo'lmasa bozorni. 4 million so'm turib hisobladingizmi bo'lsangiz, bu tomoni 97 million bo'lsa 101 millionga to'g'ri keladimi? Ha, 101 million. 101 million so'm. Endi shuni dollarga chaqib yuboringlar akalar. Balki menimcha kutmasdan nolubkani bozordan olib qo'ygan yaxshi ekanda naqd pulga. Bir oy kutgandan buni bir oy kerak qilsa. Qani aka, bitta hisoblab qo'yinchi o'zingiz. Yaxshi, mana. 101. Aha. 101 million so'm.
Bölemez. 1.265.000 sen ortaça kursa. Hop. 7.984 dolar oluyor. Ana gele. 8.000 siz böyle uğrar. 116 dolar oluyor. 8.000 yem tapsa bolak. 7 ay kütkeniz gele şu dokument 400 alıştı pülü. Pülüs minus sizge fayda bölüşü mümkün eken. Aşı aga salonunu alamen diyen adam ya. Doğru mu eke? Kadar zor zamanlaydı. Ha. Pul vermesen maçtan bir deyir ona. Ya şey. Bir video alıp derem ettas günü ne tarzsa derelim mi? Gelmiyor. Bana maşine değil. 100 doları derelim bereke gel yeniden. Berekesi pul verip bir et. Ana gel. Lekigin. Hep yeter ona. Salon ya bu arada 4.000 dolar tavcıda 7 tane 2 tane. Yaxshi. A 7 oyda eng bo'lmagan odam ham dangasasi ham oyiga 100 dollardan oshinar. Kira qilib bo'lsa ham. Oyiga 150 dollar. Shaharda qimmat bo'ladi. O'g'li? Gap yo'q. Ana, kela ko'ryapsizlar. 100 so'mdan minar bir kuniga. Bir kuniga 100 ming so'mdan 3 millionga aylanar ekan. Men 150 mingga do minar yo'llar ham bor. Ana, kela. Endi ko'p bilan kengash, o'z bilganingdan qolmadingda, aka nomeringizni aytasiz. 93 li? 443 0038 Ulug'bek aka aytayapti, faqat bir zarar kerakli bo'ladigan bo'lsa telefon qilsalaring degan akalarga mana shu nomerlarni aytayapti. O'shaning uchun bermaymiz aka. Variantga yo'q. Ko'pchilik variantni so'rab bermaymiz desa, xafa bo'lyapsizlar. Aha. Variantga bersak beramiz, beramiz. Gap yo'q, tushunarli. Aka sizga rahmat. Bizga boshqa bir obunachilarga nimangiz yo'qmi? Boshqa bir fikrlaringiz aytadigan gaplar? Bu mashina sotishda yo boshqa fikrda bu narx-navosida emas. Aha. Xolasa kimdir salondan olsin, xolasa bozordan olsin, bozordan chiqib olinglar demayman. Kimni ko'yini qarab tursa olaversin. Ana hujjati yetib to'ylar deyapti-da. Onlayn qilib meni tushibdi, generalni deb tushibdi. Ertaga bir yomon holat bo'lsa 8000 dollarga kuyib olmaylar deb gapiryapti. Bu gapingiz ham to'g'ri. Ikki marta ish tarafga tushsangiz uyiga bundan bor ediyon bo'lsa. 8000 dollarga 400 dollarni urushtirish noto'g'ri-da. Haqiqatda. 400 dollarga o'tkazib olgan yaxshi-da. Ertaga sotyapsiz ham o'zimni nomimda desa, lyuboy odam o'zini nomi deganda 50 dollar 100 dollarga qaramay qo'shib olaveradi. Og'riveradi. Aslida ham o'zi 100 dollardan chiqib ketadi. Gap yo'q. Generalni qilsanglar ham 100 dollarga qilasizlar-da. 300 dollar ekonom qilayotgan bo'ladi. Bu mulk sizniki bo'lmaydi generalni bo'lsa. Olum ötmek için mümkünsüz ki bu mail. Hazır her bitti ailenin krediti bazılı var. 100% general neydi? 100% pol nükuleyle ilgili. O gün tadır izleyen barbara gelen onu aşı bitti eğer kredi topu ediyormuşsa bu oldu aşı maaşına 12 diye kop git kol uğradı. O şahin için Ulu Bekem John Kütür'ü bekti yaptı. Üçüncü ay tek kop duyardı bu. Ha, iyi maaşını tartı ben mi koyuyor herkese? Maaşına tartı var mıydı? Kekin bir ay satan mıydı? Haa. Neviniz kılan mıydı? Neyse kılan mıydı? Tek kop oraya geldi. Şunali, şunali. Yapıyor. Yendi o adam 3 yıl yoyan basıp 3 yıl benim düş geliyor değil mi? Yeteriz için. Ha. Rahat yetik olmuyor bunu maaşı. Aha. Sözü zaruka koyulayan maaşından tartıydı. Onu tartmaydı. Yapıyor. İşte vahdi ki 300 adam. Hı. Yapıyor oğlu belki. Ege sizge rahmet. Ege. Bırardım. Hani interviyle aktıramız Ege. Yapıyor Ege. Kadir oğlu. Ulu bekamız fikirleri kemin tarafı fikirlerini uzlayan kollarıyla. Anca maaşına bozordan çıralıklı tahmin etişe hareket kıldı. Videoları görüp borrasla. Sağ olasla.